Hammaga assalomu alaykum obunachilar. Bugungi videoda biz o'zim haqimda 30 ta fakt olamiz. Video qo'yadigan bo'lsa like bosib obuna bo'ling. Bo'lmasa ovozim sal o'zgargan, shuning uchun bu ko'raverasizlar. Bo'lmasa like bosib obuna bo'ling. Men Namangan viloyati Pop tumanida yashayman. Men 2014-yil tug'ilganman. Mening haqiqiy ismim Azizbek. Men Real fanatiman. Mening videoimni uncha montaj qilish yoqmaydi. Mening orzum 100 k bo'lish. Men Samsung telefonida video olaman. Meni yaxshi ko'rgan mevam olma. Meni YouTube'da 2000 ga yaqin obunachim bor. Men YouTube'da Artefaktni ko'raman. Men 25-maydan ko'p video chiqarishga harakat qilaman. Men Minecraftni ko'proq o'ynayman. Men oilada o'rtancha o'g'ilman. Men 100 k bo'lganimda yuzimni ko'rsataman. Bizning mashinamiz nomi Spark. Maktabda yoqtirgan fanim jismon tarbiya. Men futbolni yaxshi ko'raman. Men yaxshi ko'rgan futbolchim Ronaldo. Men YouTube'ga zerikkanimdan kelganman. Meni o'zimni telefonim yo'q, lekin onam telefonidan video olsam bo'ladi. Men katta bo'lsam dasturchi bo'laman. Mening familiyam Odiljonov. Men video oladigan telefonim Samsung Galaxy J2. Men obuna bo'ling deb ko'p aytaman. Yaxshi ko'rgan ovqatim osh. Ekkerning videolarini ko'rsam men kulaman. Mening dadamning telefoni nomi Oppo A17. Meni ikkita o'rtog'im bor. 30-fakt. Bu videoni albatta obuna bo'lmasa kuzatyapsiz. Albatta obuna bo'lib like bosishni unutmanglar.